Assalomu alaykum. Kun davomida saytimizda e'lon qilingan eng muhim xabar va yangiliklarning qisqacha tafsiloti bilan tanishtiramiz. Prezident farmoni bilan 2024-yil 1-oktyabrdan 2027-yil 1-oktyabrgacha zargarlik sanoatida ishlatiladigan ligatura mahsulotlarini import qilishda maxsus turdagi tovarlar importi uchun litsenziya olish talabi bekor qilinadi. O'zbekiston hududiga olib kiriladigan va zargarlik sanoatida ishlatiladigan ligatura mahsulotlari bojxona bojidan ozod etiladi. 2027-yil 1-yanvarigacha O'zbekistonga olib kiriladigan tayyor zargarlik buyumlariga nisbatan import bojxona bojlari 20%dan 10%ga kamaytiriladi. Zangiota 2 shifoxonasi faoliyati tugatilib, uning o'rnida davlat muassasasi shaklidagi 500 o'ringa mo'ljallangan Toshkent shahar bolalar ko'p tarmoqli shifoxonasi tashkil etiladi. Bu haqda hukumat qarori qabul qilindi. Endi shifoxona 18 yoshgacha bo'lgan bolalarda zarur tibbiy tekshiruvlarni o'tkazadi. Ularga yuqori malakali tibbiy konsultativ hamda ixtisoslashtirilgan statsionar yordamini ko'rsatadi. 1 sentyabrgacha bolalar shifoxonasining bino va inshootlarida zarur qurilish hamda ta'mirlash ishlari o'tkazish orqali uni bolalarga tibbiy yordam ko'rsatishga moslashtiriladi. Toshkentdan Bo'stonliq tumanining Xumson qishlog'iga, ya'ni Chorvoq erkin turistik zonasiga grafik asosida harakatlanuvchi mavsumiy avtobuslar qatnovi ko'paytirildi. Endilikda avtobuslar mashinasozlar metro bekatidan soat 8:00, 9:00, 11:00 va 16:30 da jo'naydi. Qatnovlar UzAvto Trans servis korxonasining Yutum avtobuslarida amalga oshiriladi. Ushbu yo'nalishda yo'l kira narxi 20 ming so'm etib belgilangan. O'zbekiston Favqulodda vaziyatlar vazirligi kunlar keskin isib ketishi sabab yuz beradigan quyosh urishidan saqlanish bo'yicha tavsiyalar e'lon qildi. Vazirlik qayd etishicha, ob-havoning keskin isib ketishi ayniqsa bolalar, qariyalar va bemorlarga og'ir ta'sir qiladi. Hatto sog'lom odamlar ham ba'zi bir qoidalarga rioya etishlariga to'g'ri keladi. Quyosh urishi ochiq havoda to'g'ridan tushadigan quyosh nurlari ostida sodir bo'ladi, lekin issiq ta'sir qilgandan so'ng 6-8 soat o'tib ham boshlanishi mumkin. Shuningdek, mamlakat bo'ylab 2852 tez tibbiy yordam brigadasi aholidan bo'ladigan chaqiriqlar uchun doimo shay turibdi. Xorij xabarlari. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Jo Bayden Oq uydan xalqqa murojaat qilib, unda 2024-yilgi saylovlardan chiqishi haqida qarorni izohladi. Uning nutqi matni The New York Times nashrida e'lon qilindi. So'nggi haftalarda men o'z partiyamni birlashtirishim kerakligini ayon bo'ldi. Men prezident sifatida yutuqlarim, dunyoga yetakchiligim, Amerika kelajagi haqidagi qarashlarim sabab ikkinchi muddatga saylanishimga loyiqman deb hisoblayman. Ammo demokratiyamizni saqlab qolish yo'lida hech narsa to'sqinlik qila olmaydi. Bu shaxsiy ambitsiyalarga to'g'ri kelmaydi, deydi u. Bayden, men bu lavozimni qadrlayman, ammo vatanimni ko'proq sevaman, dedi u. Saylovdan chiqish qarorini izohlab, Bayden estafetani yangi avlodga topshirish zarurligini ham qo'shib o'tgan. Qozog'istonda oliy ta'lim uchun foizsiz kredit berish yo'lga qo'yiladi. Bu haqda Fan va oliy ta'lim vaziri Saysat Nurbek ma'lum qildi. Mulozim Amerika Qo'shma Shtatlarida qo'llaniladigan bu amaliyot yil oxirigacha qozog'istonlik abituriyentlar uchun ham kuchga kirishini aytgan. Vazirlik ikkinchi darajali banklar bilan hamkorlikda ish olib boryapti. Ayni paytda qonun loyihasini ishlab chiqish yakunlanmoqda. Hindistonda Zahiriddin Muhammad Bobur hayoti haqida kino olindi. Film Bobur Mo'g'ul imperatori deb nomlanadi. Kartinada asosiy rollarni taniqli kino yulduzlar Shohrux Xon, Ajay Devgan, Ashvara Ray, Navzuddin Siddiqiy va Ranbir Huda, Amitabh Bachchan, Farida Kajol, Kunal Kapur va Soni Sud ijro etgan. Film ssenariysi Boburning xotiralari asosida yaratilgan Boburnoma memuar asariga asoslangan. Qayd etilishicha, filmni suratga olish ishlari 2022-yilda boshlangan va hozirda post-prodyuserlik bosqichida. Kartina Yashrash Films homiyligi asosida ishlab chiqarilgan. Film rejissyori Nitish Tivar, prodyuser esa Karan Johar hisoblanadi. Kartinaning katta ekranlarga chiqish sanasi hozircha e'lon qilinmagan. Sport xabarlari. Xalqaro Olimpiya Qo'mitasining Parijda bo'lib o'tgan 142-chi sessiyasi 2030 va 2034 yillarda qishki Olimpiya o'yinlari mezbonlari nomi e'lon qilindi. Unga ko'ra, Fransiya 2030 yilgi qishki Olimpiya o'yinlariga mezbonlik qilsa, 2034 yilda bo'lib o'tadigan 27-chi qishki Olimpiada o'yinlari AQShning Salt Lake City shahrida o'tishi belgilandi. Ma'lumot o'rnatish kerak, 2002 yilda ham qishki Olimpiya o'yinlariga Salt Lake City shahri mezbonlik qilgan edi.
2026 yil 25-qishki olimpiada Italiyaning Milan va Cortina d'Ampezzo shaharlarida bo'lib o'tadi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Bizni shimatamoqdagi sahifalarimiz orqali onlayn kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.